Hop Zakir Yerimbetov degan birodarimiz, aqling bo'lsa aqlga, aqling bo'lmasa naqlga ergash maqolini tushuntirib o'tsangiz debsizlar, debdilar. Bu maqol u qadar to'g'ri maqolga o'xshamayapti. Chunki agar aqida masalalari shar'iy nuqtai nazardan shar'iy asos bo'lsa, aql va naql bu shariat bizga qo'ygan asoslardan hisoblanadi. Aql va naql hech qachon bir-biriga zid kelmaydi. Aqlni o'zini idrok doirasi bor, naqlni sam'iyot deyiladi, aqidaga sobit qilish kerak bo'lgan mutawatir usuli bor. Buni barcha bil ittifoq Ash'ariy va Maturidiylarni mana shu masalalarda maydonga chiqib, o'zlarining atroflaridagi hashaviylar, mutazilalar, karromiyalar, bir qancha adashgan toifalarga qarshi raddiyalarida ko'rishgan. Bugun yana bitta Muxtor Hambali mi degan bir profilda bir bola turkchasiga aytganda zil chalib jirit otyapti maydonga chiqib olib. Ma'lum mashhur kimdir bunga yozib beryapti, qattandir kopiya qilib qo'yyapti. Maturidiy Ash'ariylarni adashganga chiqarib o'tiribdi. Maturidiy va Ash'ariylarni adashganga chiqarish oson ish emas. Bularning eng qo'shtirnoq ichidagi dadalarini biz chaqirib o'tiribmiz bahsga. Tupikka kirib qolib, hozir koronavirus bahona karantinda o'tirishibdi. Oson ish emas. Maturidiy Ash'ariylarning yozgan kitoblari maydonda turgan paytlarida atrofidagilarni tiz cho'ktirib, yer tishlatganligi tarixda sobit. Ular e'tiqod aqida masalasida juda kuchli ismlar hisoblangan. O'sha yozyapti. Muxtor Hambali mi degan profildagi bola Qo'qonlik ekan. Qo'qonda juda yaxshi insonlar ko'p, shuki shunaqa bolalar ham ko'payib qopti lekin. Ko'paymagan bor 3 ta 4 ta. Yozyapti. Emishki, o'zi buni salafiylar, bugungi kunning salafiylari, Usmoniy xilofatiga xiyonat qilgan sistemaning odamlari, saroy mullalari. Maturidiylikni adashganga chiqarish uchun shunaqa maqolalarni tarjima qilib O'zbekistonga ham tarqatishyapti hozir. Nima emish? Imom Zahabi Siyara a'lamun nubaloda o'sha bosqichma-bosqich sahobalardan tortib to tobiiylar o'zini davrigacha bo'lgan ulamolarni nomlarini yozgan, keltirgan. Imom Maturidiy yo'g'imish. Qisqa o'tib ketganimish. Bu ularni adashganligiga dalilmish. Hech bitta ulamo ular haqida yaxshi tazkiya umuman gap qoldirmaganimish. Mana shu ularni adashganiga dalilmish. Bu dalil bo'lmaydi bu. Ash'ariylar haqida Imom Zahabi Siyar a'lamun nubaloda juda ko'p Ash'ariy ulamolarni maqtab, Abul Hasan Ash'ariyning sohiblari ulardan nazar ilmni olgan odamlar deb keltirgan. Imom Maturidiy va Maturidiy mazhabiga aloqador, Hanafiy mazhabiga aloqador, xossatan bizning Mavaraun-Nahrda ijod qilgan ilm tarqatgan ulamolarimizning juda ko'plari shaxsiy haqiqatlarini odamlardan berkitishgan. Ya'ni shaxsiyatlarini. Ya'ni shaxsiyatlariga urg'u berishlikni xohlashmagan. Maturidiy haqida ilmiy ish qilgan odamlar ham hozir aytadiki, eng kam ma'lumot Imom Maturidiy haqlarida. Nimaga desa, bular riyodan qochishgan. O'zlarini maydonga olib chiqqanlari kelmagan. Sohiblari keyingi avlod ham bular haqida tabaqatlarni yozmagan, yozgan bo'lsa ham bizga yetib kelmagan deydi ular. Lekin ummat bil ittifoq aytadiki, bular ahli sunnaning imomlari. Xo'p, Maturidiy haqlarida yo'q ekan. Maturidiy Ash'ariylarni bitta safda deyapti Yusuf Davron. Aslida ba'zi masalalarda ixtiloflari bor. Mutaaxirlardan Imom Roziyning matnlarini keltirib, hamma Ash'ariy, hamma Maturidiy adashgan deyishlik naqadar noinsoflik. Buni isbotladik. Lekin Ash'ariylar to'g'risida Imom Zahabiyni o'qing. Imom Ibn Baqillani haqlarida. Qozi Abu Bakr al-Baqillani. Qidiring, Siyara a'lamun nubaloda nimalar chiqadi? Ash'ariy mazhabini, Ash'ariylik mazhabining mujtahidi mutlaq aqidada imom sifatida ummat tan olgan Abul Hasan Ash'ariyning
barcha ta'limotlarini tasnif qilgan bir tizimga solgan odam boqillonni hisoblanadi. U kishini Sayful Umma laqablari bor. Asadus Sunna, sunnatning sherlari laqabi bor. Zamonasida. Eng fasohatli odamga merosimni 3dan 1ini vasiyat qilaman desa, o'sha meros hammasi Boqillonning tegishli degan ulamolar. Shunaqa fasohatli bahs maydonida yer tishlatgan odamlardi. O'zini zamonasida Siyara a'lomi Nibaloda keltiryapti shularni. Imom Zahabiy Ash'ariylardan Boqillonni ta'riflayapti. O'z zamonasida Karromiyalar, Xavorijlar, Hashaviylar, Karromiyalar Hashaviylarning qadimgi nomlaridan bittasi. Mu'tazilalar Imom Boqillonni ko'rsa tizzasi qaltirardi. Imom Boqillonni o'ta taqvodor odam bo'lgan, o'ta tavozili odam bo'lgan, lekin buni zohirda ko'rsatmas ekan. Undan so'rashar ekan, nima uchun zohiringizda tavozili ko'rinmaysiz desa, ahli bid'atlar sunnatni haybatini sezib tursin. Shuning uchun o'zimni shiddatli, g'ayratli ko'rsataman derkanlar. Lekin yaqin taniganlar o'ta muloyim, o'ta taqvodor, dindor odam ekanligini bilishar ekan. Nimaga maydonga chiqsangiz keskinsiz, odamlar bilan keskin gaplashasiz deganda shunaqa degan ekanlar. Bid'at ahli sunnat ahlining ro'barosida haybatlansin. To'satdan hujum qilib qolishligimizni ko'rib tursin degan. 12-chi tabaqada kelgan, ya'ni yuqoridan sanab kelsa 12-chi tabaqada zikr qilgan kelgan Ibn Boqillonni qidiring, arabchani biladiganlar. O'sha Muxtor Hanbali degan bola arabchani bilsang qidir. Ash'ariylarni qanaqa maqtayapti Imom Zahabiy. Boqillonning nasroniylarni ham nasroniylar bahsga bir ulamoni jo'nat deganda xalifa Boqillonni jo'natgan. Katta olim, juda katta davrini ishonchli odamlari, o'zining atrofidagi ahli bid'atlarni hammasini mazasini qochirgan odam, nomi mashhur odam. O'sha zamonning xristian podshohi qasrni binosini eshigini past qilib qo'yadi. Boqillonni kelyaptimi? Kelsa ruku qilib menga egilib kirsin deb. Mana sallarni imomingni egiltirib qo'ydim deyish uchun. Boqillonni qarasa eshik past, sezgan, zakiy odam bo'lgan. Orqasini qilib orqasi bilan kirib borgan ekan. Podshohga dumbasini ko'rsatib. Shunaqa zakovatli odam bo'lgan. Qoyil qolgan ekan podshoh. Nasroniy. Keyin kirganda rohiblar turibdi. Rohiblarning allomalarini yig'ib qo'ygan. Boqillonni bilan bahs qilish kerak. Siyarda kelyapti shu narsalar. Siyara a'lomi Nibaloda bu kishining fazilatlari zikr qilinyapti. Rohiblarga qarab aytgan ekanlarki, "Kayfal avlad wal azvaj" degan ekan. Farzand bolachaqaylar qalay? Uydagilar yaxshimi? Kelinoyimlar yaxshi o'tiribdimi? Jiyanlarim yaxshimi degandek bizni o'zbekcha aytganda. Deganda u podshoh, nasroniy podshoh qahqaha otib kulgan ekan. Voh! Shumi musulmonlarni olimi? Shumi musulmonlarni eng zakiy odami? Axir sen bilmaysanmi? Bu rohib bu. Rohib bu, dindor odam bu. Bizda rohiblar farzand, xotin, bolachaqadan pok. Bular farzand, bolachaqa tutmaydi bular. Deganda Imom Boqillonni aytgan ekanlarki, ha bitta rohib farzand, bolachaqadan pok deyapsan. Ha Allohning farzandi bolachaqasi bor deysan. Bu nima bo'ldi endi degan ekan. Deganda tan bergan, ya'ni podshoh tilini tishlab qo'ygan. Lekin yana ya'ni sir boy bermasdan aytgan ekanki, sizlarni payg'ambaringizlarning xotini Oisha nima ishlarni qilgan? Nima bo'lgan degan. E'tibor bering birodarlar, dushman har doim pastkashlikdan hujum boshlaydi. Oisha onamiz haqlarida munofiqlar u zoti bobarakotning mu'minlarning onasi bo'lgan pokiza Qur'onda 10 ta oyat pokligi uchun Allohning o'zi guvoh bo'lib poklagan zotni
zinoda ayblashgan. Va bu ayblov birodarlar o'z paytida oyat bilan inkor qilinsa-da, bu inkor vaqt o'tishligi bilan odamlar esdan chiqardi-ku deb yana tarqatishavergan. Bu munofiqlar tarqatgan ig'vo oxiri rofiza bo'lgan shi'a toifalarining asosiy chaynaydigan saqchiga aylangan. Ulardan nasroniylar, ulardan yahudiylar olib bu kunga qadar Oysha onamizga tuhmat qilishadi. Hozirga qadar har tuhmat qilganda javobini beradi islom ummati, ulamolari. Har zamonda yana shuni qaytadan ko'tarishaveradi. Mana zamonamizda, mana shu o'zimizning hozir kunimizda dahriylar necha marta hujum qilishdi shu masalada. Biz buni maqolalarini yozib, qadimgi ulamolarimizning javoblarini o'zbekchaga tarjima qilib, ularni og'zini o'chirdik. Vaqt o'tishi bilan yana ko'tarishaveradi. Mana hozir men ba'zi masalalarga javob berdim ya. Aytdim mana bu masalada asli mana bunday aytdim dedim-a. Bu bo'ldi. Hozir bu javob eskirguncha kutib turishadi. Mana u nasroniy va yahudiylarni ichimizdagi Abdurahim Shoshi nomi bilan kirib olgan profillar. Bular poylab turadi-da, bu masala hammani esidan chiqsa, yana yangitdan mana ko'rdinglarmi, haromga fatvo berdi deb chiqaraveradi. Buni javobini berib qo'ygansiz, uni to ko'rmagan odam yana tuzoqqa tushaveradi. Nasroniylar ham o'sha ishni qilishdi. Aytishdiki, Oysha nima ish qilgan edi dedi. Oyshaga nima gap bo'lgan sizlarni tarixiylarda dedi. Mu'minlarning onasi Oysha onamiz haqlarida o'ta pastkash gap. O'tgan hodisani bilasizlar, ifk hodisasini. Boqilloning javobini qarang. Aytdilarki, Maryam onamizga bo'lgan ish bo'lgan edi dedi. U nasroniya. Maryam onamizni ular eng muqaddas ayol deb tushunadi-ku. Ha? Maryam onamizni yahudiylar zinoda ayblagan. Boqilloni aytdilarki, Oysha onamiz farzand ko'rgani yo'q. Pokligi isbot u, Qur'onda turibdi. Lekin Maryam onamiz farzand ko'rgan edi. Zinoda ayblashlik masalasida Maryam onamiz ko'proq tuhmatga uchragan edi. Lekin Maryam onamizni Alloh taolo pokligini bolani gapirtirib isbotladi. Bizni Oysha onamizga 10 ta oyat nozil qilib isbotladi degan. Bundan keyin tan bergan podshoh tan berib Boqilloniyga juda katta ehtirom ko'rsatib javob bergan. Mana shu zot Ash'ariylarning eng katta allomalaridan hisoblanadi. Yusuf Davronmi, boshqasimi, Boqilloniydan misol keltirib Ash'ariylar adashgan desinchi qani? Qiyomatgacha bularga muhlat. Qila olmaydi. Menga sakrayotdi-yu, qiyomatgacha dalil keltira olmaydi deb. O'zini daliliga o'zini yedirdik, lekin mana endi ularga qiyomatgacha muhlat. U Muxtor Hambaliy nomini qo'yib olgan, burnini tortib yurgan bolalar kuchi yetmaydi ularni. Ular kuryer. Birovni tahorati bilan namoz o'qib yurgan bolalar. Bularni kuchi yetmaydi. Men bular orqali bularga yozib berayotganlarga, ularning orqasida o'tirganlarga xitob qilyapman. Ha, Ash'ariy deb Boqilloni. Ash'ariylarning imomiydi. Imom Ash'ariy rahimahullohni san'at borasida o'z davrida Malikiy mazhabining yagona shaxsiyati edi. Ash'ariy edi. Ibn Taymiya nima degan aytaymi Boqilloniy haqlarida? Ibn Taymiyani e'tiroflarini o'qing. Aytganlarki, zamonasida Ash'ariylar ichida Boqilloniyga o'xshaganini ko'rmagan tarix, bundan keyin ham ko'rmasa kerak degan. Ibn Taymiyaning e'tirofi. Ibn Taymiya Ash'ariylarni yo'ldan adashgan deyish kerak edi-ku bularni nazdida. Yo'q. Bu xila, bu nayrang o'tmaydi. Ash'ariy Maturidiylarga kuchinglar yetmaydi. Sizlarning xashaviy ekaninglar to tavba qilmaganinglarcha peshonanglarda tamg'a bo'lib qoladi. Bu din, bu ummat fiqhda 4 mazhabni mahkam ushlab yetib keldi bugunga qadar. Bundan keyin ham shu mazhablarda furuvatlarda himoyasi shu mazhablar orqali bo'ladi. Aqidada ikkita mazhab bilan yetib keldi. Ahli hadislar masalasi biroz tortishuvli masala. Albatta, ahli hadis Hanbaliylar mazhabi deyiladi. Lekin u shakllanib katta bitta madrasa sifatida keyingi tarixga qolganligi yo'q. Ash'ariy Maturidiylar turibdi maydonda. Ko'rdinglar, bahslarni kuzatganlar insof doirasida ko'rib turibdi.
Ha, maturi hemen inşallah Rabbil alamin sizlerge vaade beremen inşallah Allah umrumuzda berip dursa bugünkü kunda kotarış yapken barcha şubhalarga maturidilik mezhebi derecesinden cevap beremiz. İnşallah. Hamasiga istiva haqida, makon masalasida, fissamo masalasida, nuzul, ityon masalalarida barcha-barchasida maturidiylar qanday qaysi usulda qaysi aqidani himoya qilishgan. Buni ko'rsatamiz. O'sha paytda ko'ramiz tum taraqay kim qayoqqa qochib ketishligini. Xashaviylarning aqidalarini ham ochamiz. Biz shu kungacha himoya pozitsiyasida edik. Endi hujumga o'tamiz. Qani kim qayergacha qolarkin? Shuning uchun aql naql masalalari birodarlar bu ilmiy istilohlar. Bularni o'zini o'rni bor. U o'rni kelganda aql demak yuqorida aytgan edik avval. Aqli sahih ya'ni bu aql isbot qilingan, qat'iy bo'lgan musallamot deyiladi, taslim bo'lingan masalalarga qarshi hadis yoki oyatlarning zohiri ko'rinishda qarshi kelib qolsa aql muqaddam qilinadi bunaqa masalalarda degan qoidani keltirgan edik. Bu qoidani mana ko'rdinglarmi Mu'tazilalar bilan bir xil dedi Yusuf Davron. Aslo unaqa emas edi. Buni misolini keltirdik. Masalan deylik, virus yuqadimi? Degan masala. Hadis sharifga qarasangiz, virus yuqmaydi. La adva va la tiyorata dedilar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Kasallik yuqishi yo'q, tiyora yo'q, shumlanish yo'q. Kasallik yuqishi yo'q, shumlanish yo'q degan matn. Bugun virus yuqayotganligi inkor qilmaydigan haqiqat. Musallamot bu. Aqli joyida odam aytadiki, mana Italiya karantinga e'tiborsiz qolgan edi, Amerika karantinga e'tiborsiz qolgan edi, dunyoda birinchi o'ringa chiqib oldi virusning tarqashi bo'yicha. Biz alhamdulillahi robbil alamin karantinni himoyasida Allohni sababiy bizga buyurgan buyrug'iga amal qilib turibmiz. Inshaalloh imkon qadar himoyalanyapmiz. Endi mana bu hadis nima bo'ldi desa, bu hadisni endi biz ulamolar aytadiki, musallamot aqliga qarshi ko'rinishida zid kelib qolsa, matn u yo ta'vil qilinadi yoki boshqa hadis bilan muvofiqlashtiriladi. Kasallik yuqish yuqmasligi masalasi yana boshqa bir rivoyatda Oysha onamizdan kelgan rivoyat kasallik yuqmaydi degan e'tiqod yahudiylarda bor edi. Yahudiylarda edi bu gap. Lekin payg'ambar alayhissalotu vassalom kasallik yuqishi mumkinligini e'tiborga olib boshqa hadislarda nima dedilar? Vabo tarqagan joyga kirmanglar, vabo tarqagan joydan chiqmanglar dedilar. Demak, hadis aqlga zid kelmasligi kerak edi. Musallamot aqlga aql isbot qilgan masalalarda hadis zid kelmaslik kerak. Ko'rinishida zid kelib qolsa, demak bu zohir deyiladi. Buni ta'vili bor. Buni boshqa ma'nosi bor. Uni inkor qilinmaydi. Agar rivoyati sahih bo'lsa, bo'ldi. Sahihlikdan keyin ikkinchi ma'nosiga o'tiladi. To'xta, nima ma'noda aytilyapti bu deyiladi. Virus yuqishligi Allohning irodasi bilan bo'ladi. Bu hadisdan shuni tushunamiz. Lekin mana bu hadis karantinni e'lon qilish vabo bor joyga kirmaslik, vabo bor joydan chiqmaslik hadisi virus yuqishligiga dalil. Aqlni tasdiqlayapti dalil. Maturidiylarni shunda ayblayotgan edi Yusuf Davron bechora birodarimiz. Uni shunaqa qilishgan. Uni subliminatsiya qilib tarbiyalashgan. O'zi Maturidiylarning kitobini o'qimaganligini, matnni davomini o'qiy olmaganligidan ko'rdik biz. La yajuz degan kalimani o'zida to'xtatdi-da, davomini o'qimayapti matnni. Kitobni ochsak, la yajuzdan keyin va yajuz turibdi. Va joiz bo'ladi, tamassuk naqllarni ushlashlik joiz bo'ladi deb turibdi. Bu haqda yana ko'p gaplar bor edi, men to'xtalganim yo'q, mavzu cho'zilib ketgani uchun. Bu maydonda ko'pchilik tushunadigan mavzu emas edi bu. Shuning uchun birodarlar, Maturidiy va Ash'ariylarga tosh otayotganlarni tosh o'zlariga qaytib borib tegayotganligini bilib qo'yinglar. Inshaalloh bu maydon bo'shmas. Inshaalloh buni biz
ya'ni bo'sh qoldirmaymiz. Albatta bularning ilmiy asosda javoblarini beramiz. وانتشت روحي.